Salam yurtdoshlar. Men sizlere odam bo'lish qiyin ekan, eshak bo'lmoq ongsat ekan qo'shqimni o'qib berajakman. Odam bo'lish qiyin ekan. Dunyo asli o'yin ekan. Tashlab ketar kiyim ekan. Anglaganim shu bo'ldiki, odam bo'lish qiyin ekan. Bug'doy, arpa ekkan bilan, sheru yo'lbars boqqan bilan, shon shuhratga botgan bilan odam bo'lish qiyin ekan. Kuldan gulxon yoqqanlar bor, oltin kumush taqqanlar bor, osmon sirin ochganlar bor, odam bo'lish qiyin ekan. Yor ko'nglini olmoq oson, omad kelsa kulmoq oson, to'y tomosha bermoq oson, odam bo'lish qiyin ekan. Ey dunyo mahliyolar, faydo bermas dindiyolar, yig'ladilar avliyolar, odam bo'lish qiyin ekan. Dunyo asli o'yin ekan, tashlab ketar kiyim ekan. Anglaganim shu bo'ldiki, odam bo'lish qiyin ekan.